Ketti ukam. Qani? O'tir. Oh, akkumulyator o'tirib qopdi-ku. Nima qilamiz endi buni? Bitta zo'r yechim bor. Agar kim akkumulyator o'tirib qolsa, akkumulyator uz degan profil bor Instagramda. Hozir shunga bitta telefon qilamiz. Qani, qancha muddatda kelib akkumulyatorimizni almashtirib berishar ekan. Rostdan o'tirib qolgan. Bor-ku, qani? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ukam, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, xudo shukr. Bunaqa bo'ladi deb o'ylamagan edim. O'zimni mashinamni akkumulyatori o'tirib qoldi. Kelib almashtirib bera olasizlarmi? Manda aka qan qilib beradigan mashina. Lokatsiya tashlab olaman, ukajon. Qayerda turibsiz o'zi? Chikalovda mashina sozlar metrosini oldi dedi. Uzoq 15 kilometr yetib boraman. Bo'ldi, ukajon, bitta joyga shoshilyotuvdik. Rahmat kattakon. Bu gap yo'q, lekin vobshe tez kelishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshi charchadingiz. Shu mashinami? Ha, shu mashina. Bo'ldi, hozir hal qilib beramiz. Bor aka. Ha, bunda. Koreyanik. Aka, kalta ichida emasmi? Yo, yo, ichida emas. Nimaga? Ichida bo'lsa quplanib qolishi mumkin-da, shuning uchun eshikni ochib qoldirish kerak. Agar sizlarda ham shunaqa holat bo'lib qolsa, bemalol akkumulyatorizga murojaat qilishingiz mumkin. Original sifatli akkumulyatorlar bor. Yetkazib o'rnatib berish ham mavjud. Butun Toshkent bo'ylab ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi.